Assalomu alaykum Greenline ning hurmatli obunachilari. Ipechli mahallada 16 sotuvli korobkamizda sotuvdi. Korobkamizni fasadni ishlari polnostyu bitgan. Ichki tomonini sizlarga ko'rsatib o'taman. Basseyn, sauna, hamma shart-sharoitlari bilan qilingan korobka. Juda ham sifatli mahsulotlardan qurib bitkazilgan. Bu korobkani qurgan odamlar yashash uchun qurib bitkazishgan, o'zligi uchun sotish plani bo'lmagan. Bu mahallani ko'pchilik biladi, juda ham tinch mahalla, Ahranayma zonada joylashgan. Italyanskiy stilda tomlari yopilgan. Ko'rishingiz mumkin, karkaslar hammasi juda ham sifatli qilingan. Sizlarga mini video obzor qilib beraman hozir. Qiziqqanlar bemalol kelib, to'liq ma'lumot olishingiz mumkin. Podvalda ham polnostyu splashnoy qilingan. Ko'rishingiz mumkin, отдельный bino bor bu yerda, basseyn, sauna, zimniy sadlari bilan. Ko'rishingiz mumkin, akkuratni qilib qo'yilgan. Bitta katta oila yashashi uchun hamma shart-sharoitlar bor. Yaxshi o'zbek mahallada joylashgan. Narxiga keladigan bo'lsa, narxini 700 ming dollarga narxlaymiz. Narxlari kelishiladi. Pastda nomerlar qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.